Gulnoza ismining ma'nosi. Ushbu Gulnoza ismi asosan ikki qismdan tashkil topgan. Gul go'zallik, nafislik, noz, nazokat, latofat, erkalik ramzi. Asosan fors tojik ildiziga ega. Bu ism insonga chiroy, nafislik, yoqimlilik ma'nolarini bildiradi. Shu uchun Gulnoza ismi egasi go'zal va maftunkor qiz sifatida tasvirlanadi. Odatda Gulnoza ismli qizlar quvnoq, chiroyli, odobli, hissiyotli, mehribon deb tasvirlanadi.